mavjud biznes jarayonlarini, natijalarini, xodimlar samaradorligini, savdo kvotalari bajarilishi yoki bajarilmasligini, savdoga xalal beruvchi omillarni va o'sish nuqtalarini tahlil qilishni o'rganamiz. Bu haqida endi sizga talqinimiz. Bu ham deyarli shu hamma jarayonlar to'g'risida biz odatda treningni boshlaganimiz aytamizki, savdo nima, savdoga nima xalal beradi desak, hammasini yozib chiqishadi. Bunda olib qarasangiz, 90%iga ha, yozib chiqamiz. Kim mas'ul? Nimaga bunaqa bo'ladi desa, ha, demak bu joyimiz to'g'ri qilinmagan, bu joyimiz noto'g'ri qilinmagan. Mana shular to'g'risida, mana misol uchun shunaqani bor. Reja qo'ymaydigan tashkilotlar bor. Nimaga reja qo'ymayapsiz? Bizda reja ishlamaydi deydi. Nimaga sizda reja ishlamaydi? Misol uchun reja bo'lmasa, nimaga asoslanib siz odamlarga pul berasiz? Bugun mana gaplashib o'tirdik. Bitta akamiz aytibdilar. Men bolalarga prosta oborotdan qo'yib otdim, qarasam uchinchi sifatda mendan ko'proq pul topishyapti, sal qizg'anib qoldim, deyaptilar. Shunaqa taraflari bor. O'sha savdo kvotalari nimaga bajarilmaydi? Shular to'g'risida gaplashamiz. Birinchidan, kvota bo'lmasa, kvota bajarilmaydi aniq. Ikkinchidan, kvotani belgilaymiz-ku, lekin kvota degani ana raqam deganda, misol uchun sen 100 so'm qilishing kerak, lekin mana shu 100 so'm qilish uchun ish rejalarini tuzib chiqmaymiz bolalar bilan. Yoki mana shu 100 so'm qilish uchun qilinadigan harakatlar bor va u qilinadigan harakatlar ba'zi resurs talab qiladi. Mana shu resurs ta'minlab bermaymiz. Mana shular haqida gaplashamiz. Misol uchun kommersiya predlojeniya jo'natadigan bo'lsa, kamida internet bilan kompyuter bo'lishi kerak. Mijoz bilan uchrashadigan bo'lsa, yuqori chekli tovar bo'ladigan bo'lsa, mijoz oldiga chiroyli holatda borish kerak bo'ladigan bo'lsa, o'sha mashinasinimi yoki taksisini chaqirib berish kerak, boshqasi, ya'ni resurs yaratib berish, imkoniyat yaratib berish kerak. Xodimlar shu narsalarga erishish uchun mana shunaqa narsalar to'g'risida gaplashamiz.